Boylik uchun duo. Ya Aziz, ya Fattoh, ya Rozzaq, ya Mug'niy, ya Vahhob mingtadan aytasiz. Allohim, mani suyukli bandangni halolidan rizqlantir. Rizqimni menga yaqin qil, rizqimni oson qil, rizqimni ko'paytirib ber. Rizqimni barakali qil. Har onda o'zing madad ber, o'zing kuch ber, o'zing quvvat ber, Allohim. Mo'jizalaringni menga ko'rsat. Rizqimni kutmagan joydan a'losini ber, afzalini ber, rizqimni xayrlisini ber, nasibamni. Doimo sanga havola qildim, sanga topshirdim, sanga tavakkal qildim, sani vakil qildim. Amin ya robbi alamin. Alhamdulillah.